Nimaga bormaysiz? Ustozim yana pul so'rayapti. Yana nimaga pul so'raydi? Assalomu alaykum, o'g'lim, ustozi. Va alaykum assalom. Mas. Nimaga o'g'lingizdan pul bervormadik? Yana nimaga pul, pul? E? To'g'risini aytsam, sigirimiz bolaladi. Чисто qo'yga o'xshaysizlar. E? O'zicha remontga, pardaga deb bergan pulinglarni yeb yutvordik. O'g'lim, ha, bu o'qituvchingizni tanglayini pul bilan ko'targanmi? Gapiravering, ustozi. Biror kim pul yig'masak, g'alatilashib qoladi. E, ta'limchi, ta'lim. Какой ta'lim? Hayotni o'zi bersa ta'lim. Tut, kerak ma'lum. Voy. Так что o'g'lingiz bitirguncha sag'ib sag'ib olamiz. Voy. Aytgancha, itimiz yaqinda tug'adi. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, bo'ldi, sizni tushundim. Ayna.